O'zbek mumtoz adabiyotining jahon miqyosidagi yana bir e'tirofi. Italiyada Boburnoma asari bosmadan chiqdi. Ushbu davlatning tarixiy, ilmiy, ommabop adabiyotlarga ixtisoslashgan yetakchi nashriyotlardan biri. Zahiriddin Muhammad Boburning mashhur memoruarini italyan tilida yuqori poligrafik sifatda chop etdi. Tarjima nashrning Toshkentda bo'lib o'tgan taqdimotidan hamkasbim lavha tayyorlagan. Biz dünyaya o'z so'zini aytgan va ikki buyuk renesans davrini barpo etgan xalqmiz. Aql zakovati, ilm ziyosi bilan jahon tamadduniga beqiyos hissa qo'shgan ajdodlarimizning boy ilmiy adabiy merosi jahon intellektual xazinasining eng sara namunalaridir. Ulug' bobokalonimiz, buyuk imperiya asoschisi, bemisil zakovat sohibi Zahiriddin Muhammad Boburning hayoti va ijodi, uning ma'naviy ma'rifiy merosi ham shular jumlasidan. Oxirgi yillarda O'zbekiston Respublikasi prezidentining buyuk shoir va olim, mashhur davlat arbobi Zahiriddin Muhammad Bobur tavalludining 540 yilligini keng nishonlash to'g'risidagi qaroriga muvofiq buyuk bobokalonimizning ilmiy adabiy xazinasini yangi nashrlar bilan boyitish ishlari jadallashdi. Yaqinda Boburiylar davriga oid ma'lumotlar jamlangan memuar manba Boburnoma italyan tiliga tarjima qilindi. Boburnomaning italyancha tarjimasi boshqa tarjimalardan birinchi o'rinda sifati bilan farq qiladi. 450 sahifadan iborat mazkur tarjima o'zining bugun zamonaviy poligrafik bir sifat bilan o'ziga xos o'rin tutadi. Biz keyingi yillarda boburshunoslik sohasida qilinayotgan ishlarning amaldagi isboti, bunga ko'rsatilayotgan e'tiborni muhtaram prezidentimizning Zahiriddin Muhammad Bobur tavalludining 540 yilligini keng nishonlash to'g'risidagi qarori mana shu ishlarga asos bo'layapti. Qarorda juda ko'plab vazifalar yuklatilgan va bu tarjimalar va qilinayotgan ishlar men o'ylaymanki, bu qarorda ko'zlangan maqsadlarni biz o'z ichiga oladi. Shu kungacha Boburnoma 20 dan ortiq tillarga tarjima qilingan. Ushbu mumtoz realistik namunasining italyan tilidagi talqini tarixiy ilmiy ommabop adabiyotlarga ixtisoslashgan Sandro Teti Editore nashriyoti uyida yuqori poligrafik sifatda chop etildi. Boburnoma это именно эту книгу было очень сложно. Boburnoma juda murakkab asar. Uning tili sodda va ravon bo'lishiga qaramasdan, asarda qo'yilgan masalalar, qalamga olingan tasvirlar, Boburning so'z qo'llash san'ati, o'ziga xos uslubi tarjimondan juda katta mahorat talab qiladi. Biz asarga Euler Tekstonning inglizcha tarjimasini bejizga asos qilib olmadik. Tekstin tarjimasi boshqa tarjimalarga qaraganda Bobur usuli va g'oyasini ko'proq saqlaganligi, avvalgi tarjimalardagi kamchiliklar tuzatilganligi va ma'lumotlarning to'liq berilganligi bilan ahamiyatlidir. Biz kitobxonlarimizga tushunarli bo'lishi uchun ayrim o'rinlarda tarixiy joy nomlari, sharqqa xos ibora va tushunchalarni izohlar bilan berdik. Bundan tashqari, asar uchun tanlab olingan suratlar va miniatyuralardan foydalanishda o'zbek olimlar bilan keng hamkorlik aloqalarini olib bordik. Bu borada o'zbek va italyan olimlarining hamfikrligi bizni nihoyatda quvontirdi va ishga bo'lgan ishonchimizni oshirdi. Bunday hamkorlikni davom ettirish kerak. Bu kitobning yuzaga kelishi O'zbekiston va Italiya madaniy aloqalarining yanada mustahkamlanishiga zamin yaratadi. Hozir taqdimotimda qatnashib turib o'zim juda faxrlanib o'tirdim, haqiqatda. Yaqinda Boburnomani yangitdan o'qib chiqqan edim. Endi ko'z oldimda mana shu ahvollar jonlandi. Chunki Boburnoma dunyo adabiyotida o'xshashi yo'q asar. Balki buni Yuliy Sezarning o'sha Galliya haqida urushlar degan kitoblar yozgan. Shularga o'xshataylik, yo'q, ulardan ham boshqa. Bu aytaylik boyroq ulardan ko'ra, to'larroq ulardan ko'ra yozilgan ajoyib bir kitob. Tabiiy buni har qanday o'quvchi qaysi tilda bo'lmasin, albatta uni o'qib, uni maftun bo'lmay iloji yo'q. Shunday asarlari xorijiy tillarga tarjima bo'lib chiqishini o'zi ham bugungi yangi O'zbekistonning mavqeini ham ko'rsatadi. Ushbu nashrni tayyorlashda Alisher Navoiy nomidagi Toshkent davlat o'zbek tili va adabiyoti universiteti olimlari va italiyalik taniqli turkshunos professor Federico Derenzi ilmiy va adabiy muharrir sifatida ishtirok etishdi. O'zbekiston Respublikasining Italiyadagi elchixonasi vositasida Italiyaning eng nufuzli nashriyotlaridan bo'lgan Sandro Teti nashriyoti bilan shartnoma tuzildi. 2 marta Italiyaga safar qilindi. Va mana shu safardan tashqari bir oy davomida doimiy ravishda video aloqa orqali barcha tahlil ishlarida qatnashib, Boburnomaning sifatli chiqishi va undagi matnlarning to'g'ri berilishi masalasida
uzluksiz birga hamkorlik qildik. Boburnomaning italyancha tarjimasi bilan tanishar ekansiz, tarjimon zarur o'rinlarda ba'zi so'z va terminlarga izohlar, qo'shimcha ma'lumotlar berib borganiga guvoh bo'lasiz. Shuningdek, nashrda Boburiylar davriga oid 96 ta badiiy miniatyuralardan foydalanilgan. Taqdimotda qayd etilganidek, Boburnomaning italyancha talqini ikki xalq o'rtasidagi o'zaro ilmiy, tarixiy va madaniy aloqalarning yangi bosqichga chiqayotganining yaqqol ifodasidir.